12 kishiligi 6,5 million so'm, yong'oq yog'ochda yasalgan. Bu komplektimiz 12 kishiligi akvarium fasonda yasalgan, xon taxtasini oyog'i smala ko'rinishda, 15 million so'm. Bu komplektimiz 12 kishiligi 7,5 million so'm, xon taxta qilib ishlasa bo'laveradigan komplekt. Akvarium fasondagisi 10 million so'm. Bu komplektimiz 12 kishiligi 7,5 million so'm, xon taxtasini razmeri 3,20 ga 1,20. Bu komplektimiz narxi 10 million so'm. Akvarium ko'rinishda, 3D fasonda ishlangan, oldi ko'rinishlari bambuk gul. Keyin komplektimiz narxi ham 7,5 million so'm. Bu komplektimiz narxi ham 7,5 million so'm. Xohlagan variantlar tanlab berasizlar. Aytgan manzilinglarga jo'natib beramiz. Bemalol zakaz qilaverasizlar. O'zbekistonning hamma viloyatlari, qo'shni Qirg'iziston Respublikasining O'sh, Qorasuv shaharlariga, Tojikiston Respublikasi Andarxon yoki bo'lmasa Sadoqat chegara postlarigacha доставка xizmatlarini yo'lga qo'yganmiz. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Profilimizga kiringlar. Profilimizda 500 dan ortiq stol, ustunlar, video обзор lar bilan joylaganmiz. Profilimizda ham bemalol tanlab, Telegram orqali uylar razmerini, manzillarini aytib o'tsanglar, доставка xizmatlari haqida, uylarga necha kishilik stol, ustunlar tushishi haqida batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Agar sizlarga video foydali bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. E'tiboringlar uchun kattakon rahmat.